Alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun biza 6 mikrorayonda yo'lning ustidagi дом da ikki xonali kvartirani обзор ini ko'rsatib o'tamiz. Kiraverish eshik, прихожий zonamiz ikki eshik, утепленный demir eshik ustidan, keyin bu утепленный eshigi, ikkinchi eshigi bo'lgan. Прихожка zonalari, banda zal bo'ladi. Zalimizni yine shunday ko'rinishda, yine remontdan chiqib, потолок lari bezatilib, figuralar berilib bezatilgan, remontdan chiqib turibdi. Shunday ko'rinishda yine. Toza отопление o'tilgan. Pollarimiz taxta pol etilingan. Pollarimiz ham taxta pol etilingan полностью. Ikkinchi xonamizga kiradigan bo'lsak, banamiz, кухня miz bo'ladi. Кухня mizni o'tirib ovqatlanadigan yaratib qo'yibdilar. Кухня ni o'zini balkonga chiqarib qo'yibdilar, do'stlar. Eshiklarimizni ham ko'rib turganlaringiz, taxta eshiklardan qo'yilgan. Bu yerimiz balkonga chiqarilgan кухня miz. Bu yana ikki oyna qaragan ko'chaga. Отопление miz qo'yilgan, registrlarimiz beri. Toza настенный котел lar ham qo'yilgan, do'stlar. Tayyor holatimda. Shunday ko'rinishda, do'stlar. Bu yoqda endi санузел ni ko'rsatib o'tamiz. Санузел ham tayyor holatimda turibdi. Aristollar qo'yilgan. Unitazlar ham qo'yilib, jacuzzilar qo'yilib, tayyor holatimda, do'stlar. Ko'rib turganlaringiz yine. Pollarimiz kafilatilgan. Ham bir remontdan chiqib tayyor holatimda turibdi. Ko'rib turganlaringiz. Bu yer ham yine registr tashlab o'tilgan. Bu yoqlarimiz remontdan chiqib tayyor bo'lib turibdi. Eshiklarimiz akvaplastik eshiklardan qo'yilgan. Shunda, do'stlar, bu yerda bir zali, banda кухня si, balkoni bo'ladi. Bu yerda спальня si. Endi спальня sini ko'rsatib o'tamiz. Спальня siga kiradigan bo'lsak, do'stlar, shunday однотонный fon berib bezatilgan. Потолок larimizga e'tibor beramiz. Tekis, bir tekizat qo'yibdilar. Bu yerda registrlar tashlab o'tilgan, ko'chaga qaragan bir oynamiz. Yana shunday ko'rinishda yana, do'stlar, kvartiramiz. Puldan to'xtalib o'tadigan bo'lsak, kvartiramizni, do'stlar, местоположение si 6 mikrorayonda yo'lning ustidagi кирпичный дом ni ikkinchi etajida ikki xonali kvartiramiz. Bahosini 440 million deb turibdilar. Ozgina kelishadigan yeri bor, do'stlar. Kimda kim qiziqqan bo'lsa, ekranlarda nomerlarni qo'yamiz. Murojaat etsangizlar, kelib kelishtirib beriladi. Esa hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz, do'stlar. Xayr, sog' salomat bo'linglar.